İmam Şafii rahmetli aleyhi adıları ge, bir yigit geldiler de, ya şeyh dediler, mene şu ruzgarımda yetişmovchilik bo'lyapti, ishlayapman, pul topyapman, lekin ruzgarımda yetkizolmayapman. Bu harajatlarga, kiyim kechaklarga yetkizolmayapman deganlarida, shunda qancha ish haqi olasan deb so'radilar. Endi qandaydir o'sha o'zlarining zamonlaridagi dirhamda aytgan bo'lsalar, men hozirgi o'zimizni masalan ishlab iste'molimizdagi pulga taqqoslab aytadigan bo'lsam, masalan, bir kunlik ish haqimga 100 ming so'm oylik olaman. İş haqqı, xizmat haqqı olaman dedilər farazan indi. Şunda aytdılar ki, bu masa sənge iş haqqı beriyyətkən uşa karxananın işçisigə var, xocayınge varıb, ayiligini, azayetirişligini soragin dedilər. Bu kişi hali yigit hayran boldu ki, nahat ki, mən yetişmovchilik doğrusu sizə şikayet qılıb keldim digərləri de. Şunda aytdılar ki, məndən maslahat soradiyimi, indi mənə aytganımı qigin dedilər. Məcbur hali yigit varıb, uşa ayilik olayətkən işxanasiga varıb, endi menga 100 ming so'm emas, 80 ming so'm bering deyishga majbur bo'ldi. Keyin lekin bu holati ham natija bermagandek yana shayxning imom Shofiy oldilariga keldilarda, bunda ham natija bo'lmadi, o'zgarish bo'lmadi deganlarda, yana olayotgan oyligini ozaytirgin dedilar. Endi 80 ming so'm emas, 60 ming so'm olishlikka majbur bo'ldi hal yigit. Chunki imom Shofiyga va'da bergan. Bunda ham natija bo'lmagandan keyin yana undan ham ozaytirib 100 ming so'm oladigan puli hozirgi pulga men taqqoslab aytayapman. Demak 50 ming so'mga tushdi. Lekin ro'zg'orida qo'yilish paydo bo'ldi. Hamma yo'q yetarli bo'ldi, qarzlarini uzdi. Keyin bir necha kun o'tgandek, ya'ni imom Shofiyni oldilariga bordilarda, yo shayx dedilar, siz aytgan maslahatingiz bilan men ro'zg'orimda qo'yilish bo'ldi. Hamma joy ishlarim joy-joyiga tushdi. Lekin buni sababini, nima uchun bunday bo'lganligini men bila olmadim dedilar. Shunda imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytdilar ki, buni javobi oddiy dedilar. Sen o'zing 50 ming so'mlik xizmat qilar ekansan, lekin 100 ming so'm ish haqqi olayotgan ekansan. O'shani oladigan oyligingni pasaytirib, bir kunlik qilgan ish haqinga yarasha, xizmatingga yarasha ish haqini olavding, seni ro'zg'oringda lekin qo'yilish bo'ldi, ro'zg'oringda o'sha aytaylik, ta'minoti yaxshi bo'ldi degan ekan. Demak, hozir ham biz zamonamizda shu holatga agar qiyoslab aytadigan bo'lsak, hammamiz ham koshki edi o'zimizni xizmatimizga yarasha o'sha yetarli oylikni olsak edi, birovni haqqidan qo'rqsak edi, ro'zg'orimizda ham zohiriy tomondan ham ma'naviy tomondan boylik bo'lardi. Bu halol pokizalik bilan topib yedirib ichirgan farzandlarimiz ertaga bizning gapimizga quloq soladigan, el haqqiga xizmat qiladigan insonlarga manfaat tegadigan farzandlar biz tarbiya qilgan bo'lardi. Ajab emas, Alloh taolo bizlarga shu shunday yaxshiliklarni ham zohiriy ham ma'naviy barkamollikda ato qilsin.